ustozlar yangi o'quv yilida o'quvchilar, ota-onalar bilan ishlashda hamma maktablarimiz uchun o'rnak bo'ladigan yangi tizimni yarata olasizlar deb ishonamiz. Chalg'itadi. Miyamizdagi bor narsalarni berib chiqarib bera olmaymiz. Keyin yaxshi o'qishimizga xalaqit beradi shu telefon. Telefon. Ya men ham qarshiman misol. Haqiqatan Hamid Cho'lpon, Abdulla Avloniy va 144 jadidlarning hayot faoliyati vatanparvarligi yurt uchun katta bir mehnatni o'z zimmalariga olganliklarini ko'rsatadi.